Charchab ketdim, uxlayverib. Ishsiz menman. Sen ishga bormadingmi? İşga borib kelib bo'ldim. Kechki soat 7 bo'ldi. Shuncha ham uxlaydimi odam? Ha, bir kun 7 gacha uxlabman, nima qildi? Kecha 8 gacha uxlavdingiz. Ke ovqatlanamiz. Zerikib ketyapman. Ishlaysizmi adasi? Jo'ralar bilan kontrol o'ynab kelsammikan? Semirib ham ketdim. Voy, ishlasangiz ozib ketasiz. Yo, futbol o'ynashga borsammikan? Och qoldim. Ishlagan odam hech qachon och qolmaydi. Tur ovqat qil. Men nonga chiqib kelay. Nimaga mendan pul so'ramadi? Mana non. To'xtang. Siz u joyda ishlayapsizmi? Yo'q. Nonga pulni qayerdan oldingiz? Ikkita nonga puli yo'q deb o'ylaysan. Yo, ikkita dona nonga puli yo'q deb o'ylaysan. Ha, pulim yo'q. Sen nomingga qarzga oldim. Xotinim bilan urushib qoldim. Nimaga? Ishga ketayotib, kirlarni yuvib, ovqat qilib qo'y degandim. Birortasini qilmagan. Dadasi, men ishga ketyapman. Men kelgunimcha kirlarni yuvib, ovqat qilib qo'ying. Vaqti bo'lmagandir. Dada, ajrashaman, bo'l, tamom. Nimaga ajrashaman? Yo'q, ajrashaman, tamom, bo'l. Aybim uchun onamiz uchun shuncha harakat qilyapman. Ana! Jim bilan ajrashaman, bo'l. Nimaga sababini ayt? Sabab yo'q. Sababini keltir. Bu. Oyligini meni kartamga olib bermayapti. Nima? Yo, bunaqa erkaklar yo'qdir, aboja. Oshirib yuboryapsiz, o'ldirib yuboryapsiz.